Maşetten şunu karasam, kunduzay maşaka karan başka olatta yok gereken. Üstü hamle o konge, konge bulagen. Kat karayamadım, maşaka karap gitti. Kondu çatırgen joyları bana. Kondu çatırgen. Bana kondu unluları. Bana kondu unluları. Aşk kunduzlarına katılın. Tabi bir şeyler sorayım ben. Özellerle müracaatını yutamaz. Ben ona onu da bakma gelme. Bu yüzyı en kötü gelirim ben de. Ama yok müzik'e gelirdim. Yutamazlarına. Beni bilerdi aşk kertigen bu sen ilahım Allah'a koydum Allah cezasını versin Allah'a koydum beni işen geldim Allah'a alas cezasını versin beni tabir ile kızını katılın iltimas kılama iltimas kılama katılın tabir ile kız konuşu tatlı değil nazar bunu ya vicdanı vardır bunu ya ona tutar bu dadam gitmeyeyim ben bir şunca yarın sayan dar bir 17 yeri geçe vurup kuballarım. Bu güzel kız geleceği de hiç güçle düşleyemem derim. Arzuları aşıncıydı. Alacıydı. Oh. Assalomu alaykum. Prezidentimiz, sizga murojaatim bor. 9 yashar go'zal qizimdan ayrilib qoldim. 17 yerga picha ko'rib, qo'shnisi o'g'liqqa kirib, bolam o'ldirib chiqib ketdi. Qilgan aybini bo'yniga olib, hamma ayblarni bo'yniga olib qamoqda 10 oy o'tirib, 10 oyda endi ohlanib chiqqaniga men hayron bo'lyapman. Bu qani adolat, qani haqiqat. Men hammaga iltimosim bor. Oldanib qolmanglar. Ichinglarga ilon bo'lib kirib olsa bu ilon chaqmaguncha qizim bilmadi. Ko'zimni nuri bilan yuragimdan yaxshi ko'rardi. O'sha kuni ko'rishganmidingiz? Bir kun burun. Menikiga boruvdi. Qo'shnimizga to'y bo'lyapti u da. Men endi yuborada qo'shnimga kirmasam bo'lmadi. Ashu kuni rosa qo'shnim bitta qo'shnim qizi bilan o'ynabdi. U qo'shnim qizi biyaga pataga kelib kelini. Borib ikki marta hushidan ketibdi. Klinikada ikki marta yotib chiqibdi. Nimaga hali qizi bilan bir kun bir rosa o'ynagan ekanda kunduz yashadi. Endi kech payt uyga qaytib keldi. Ertasiga bulardikida tug'ilgan kun bo'ldimi? Bularikiga borgan. Lekin qizimni qadam biladi endi. Abit qilamiz deb qizim uyga chaqirgan qizini. U qiz enasidan ayrilmas edi. Menikida biror marta o'zi yolg'iz qolgan emas 9 yoshga kirgan bilan. Ayasi bilan borardi, ayasi bilan kelardi. Qizim kelgandan keyin buni u qotil chaqirib chiqib ketgan. Ota nima uni? Asror nimaga? Qo'shnisi Asror. Asror chaqirib chiqib ketgan. Siz o'tirib turing deb telefonni qo'liga berib, qizim yugurib chiqib ketgan. Uyga chiqqandan keyin tillab urish pulga kelgan ekan. Salonchi bor ekan, uchovini o'tkizib qo'yib, hammomda suvini ochib qo'yib, xuddi o'zi cho'milayotgandek bo'lib, bu yoqqa kirgan. Deyga qizimni tapchikasini kiyib kirgan. Kirgandan keyin kunduzi ayam kiribdi deb kirib qolgan. Kirsa pul olayotgan bo'lgan. Yine pul olayotganini ko'rib qolgandan keyin unga tashlangan, tashlagandan keyin menga tegmang, opa, nima, dadamga aytmayman, aytmayman deb yolaribdi ekan. Men shuni oxirgi gapi qaysi ekan deb juda yomon bo'layotdim bola. Lekin 17 yerga picha ko'ribdi. Uy ashaga kirdingizmi, ko'rdingizmi? Mayda. Oldingizmi rasmini? Ashaga yotkizib olib 17 yerga picha ko'ribdi bola. O'ynab o'tirganda uni pichoqlab. Shu, naqa inson hozir hayotda bormi bolam?
sizge hakikat kerak. Endi. Lekin men juda og'ir og'ir ahvolda qoldim bolam. Men juda baxtli ayol edim. O'g'illarim bor, Xudoga shukr, qizlarim bor, kenja qizim. Bu qizimni peshanasi shunaqa bo'ladi deb o'ylamadim, lekin peshanasida ish bor ekan. Go'zal qizimdan ayrilib qoldim. Haqiqat yuzaga chiqishini xohlayman. Haqiqat yuzaga chiqsin. Men Isroil va Qunduzoyda onasi Dilnozaman. 2020-yil 21-iyun kungi voqeani gapirib beraman. Ertalabda 8:30 da patayga kirgan qo'shnimiz chaqirdi. Chaqirganda qo'shnim bilan o'tirib, Qunduzoy ham bor edi yonimizda. Rus tilidan dars o'tardi qo'shnim Mamurota. Billa so'rida o'tirgandik, o'tirsak patayga kirasizmi deb Mamuropam bilan gaplashib o'tirdik. Mamuropam bilan kiraman deb Mamuropam kuzatib chiqyapsam, darvozani oldiga kuzatib chiqishimga Asrora bizikiga kirayotgan edi-kan. Kirib so'rashdi, qayerga ketyapsiz deb. Men patayga chiqib ketyapman hozir Asrora dedim. Asrora qaytib chiqib ketdi, men uyimga kiyingani kirib ketdim. Uning ichida men patayga chiqib ketdim, qizim uyda qolgan edi. Patadan qaytib chiqdik, 8:30-9 larda qaytib chiqqanmiz. Uyga kirdim, uyga kirsam qizim akam qo'ydi boqib, Samandar akam bilan ammamnikiga ketishdi dedi qizim. Uning ichida yana keyin qizim men ham momamnikiga boraveraman aya dedi. Adahamboy tug'ilgan kuni edi. Bo'pti, borsangiz boravering dedim. Ertalab keyin 9 larda qizim momasinikiga ketgan. Momasinikida ketgandan keyin 10:30 larda dadamizga telefon qilib Qunduzoyga ichi qotib qolgan edi ekan, dori jo'natib yuboring. Men o'zim qornim og'riyotdi, qornim og'riq dori menga jo'natib yuboring deb Telegramdan ham yozganman, telefonda ham gaplashganman. Keyin bo'pti, Isroiljonni chiqaring dedi. O'g'limni chiqardim. Qaynopam o'g'li bilan borishib ishxonasiga borib, olib keldi dorini. Olib kelib bolalarim osha Isroiljon bilan qaynopamni o'g'li bizikida endi dorini olib kelishgan paytda yana Asrora kirib qoldi. Kirib turib men chevarmasman, ko'ynagimni kichaytirib bering yengini deydi. Men unaqa narsani bilmayman Asrora. Kirib o'zingizni tog'ingiz tog'asini uyi borma nima ro'paramizda sabob ham gayt birpasa qilib beradi chevar dedim. Desam qora ipingiz bo'lsa o'zingiz kirib osha yerda qilib beravering dedi. Deydi men bilmayman unaqani. Desam keyin chiqib ketdi. Uning ichida shu doridan meni ham qonim og'riyapti deb bitta dori ichib chiqib ketdi. Asrora chiqib ketdi. Uning ichidan yana kirdi. Erimga telefon qilib dedi, chunki u uyiga ketadigan ekan, onam kasal degan. Onam kasal, uyga borishim kerak, qaynam unamayapti. Erimga telefon qilib deb eriga telefon qilib, dadasiga, osha eriga telefon qilib Abroriga tashab ketgan qayna oyijon ketavering demayapti. Abror aka, tashab ketgan pulingizni osha 100 mingni aytaveringmi oyijonga dedi. Deydi, eri bilan gaplashib qo'yib qo'yib yana chiqib ketdi. Chiqib ketib yana 12:30 larda ovsinim keldi. Asrorni kuzatib chiqarib olsam ovsinim kelyotgan edi-ku. Ovsinim bilan keyin biz Asrora uyiga ketdi, biz uyga kirdik, o'tirdik, gaplashib, uning ichida telefon jiringladi. Asrora telefon qilib o'g'limga qarab turing, Dinozapa dedi. Deyodim, lekin yo'q, kirmayman, olib chiqib bersang, olib chiqib ber deyodim. U bolasi beshida uxlayotgan bolani yechib menga olib chiqqan ekan. Chunki salfetkalar bilan ko'tarib chiqqanda bolasini betlari shapaq edi ekan. Dinozapa betini artib qo'yib turing, men ishlarimni qo'yib salonchi xolinsa kirdi dedi. Chiqib ketdi bolasini tashab. Uning ichida ovsinim birlarda ketdi. Ovsinim birlarda ketdi. Ovsinim birlarda ketgan Asrorani bolasi bizikida qolgan tashab chiqib ketgan. Ashi bo'yi Asrora enekin 2:30 larda kirdi. Kirib bolasini kirib men so'riga yotkizib qo'ygan edim bolasini. Barklar tomosha qilib yotgan edi. Va bu tomonga yotkizib qo'yibsa, Dinozapa deydi, barklar tomosha qilib yotibdi desam, kirib bolasini emizdi, quloqlarini artib, "Deni maqtubarasi kirib ketdi, Dinozapa cho'miltirish yuboring. Oyijon buni tog'ajonnikida uxlayapti" deb qaynasini oyijon tog'ajonnikida uxlayapti dedi. "Cho'miltirishni bilasizmi?" deydi. "Ha, bilaman" dedim. Uning ichida Qunduz, uning ichida keyin u bilan gaplashib o'tirsak, xo'p, buvam telefon qildi. Buvam bilan gaplashib o'tirsam, Qunduzoy kelib qoldi. Qunduzoy keldi, keyin o'tirdik. O'tirganimizdan keyin, osha gaplashib o'tirganimizdan keyin
Asrora chiqib ketdi, orqasidan qizim tuzatib chiqdi. Men telefonda, ha yo'q, Qunduzga keldi, Qunduzdan keyin Asrora kirdi. Kiradi, keyin biz bo'pti, qo'shnimiz kirdi deb telefonni qo'ydim. Qo'yganimdan keyin gaplashib ichib o'tirdi. Asha cho'milishtirib bilasin, Oyjon tog'ajonnikida uxlayapti dedi. Endi keyin Asrora bo'pti deb chiqib ketayotgan yerida Qunduz kuzatib chiqdi qizim. Kuzatib chiqib turib, "Aya sizni Asrora ham chaqiryapti" deydi. Chiqsam, "Yuring, cho'miltirib oling, Dinozapa" dedi. Deydi, "Lekin hozir" deb turib, uyga qaytib kirib turib, Qunduz oyga aytsam, "Telefon tashab chiqib ketding" dedi. Telefon tashab chiqib ketdim, o'yin o'ynab o'tiraman dedi. Men Asrora bilan chiqib ketgan edim. Kirdim. Kirganimizdan keyin bolasini cho'miltirdi. Cho'miltirib bo'lganimizdan keyin timdag'ini ham olib oling, Dinozapa" dedi. Keyin alay bola pitiraydi desam 5ga belab olarliman dedi. Men ham haqiqatan bolalarim jichligida 5ga belab timdag'ini olardim. Timdag'ini olayotgan yerimizda telefonimni so'radi. Telefonimni so'radi, Qunduzoyda qoldi deb telefonim desam, "Ab chiqoraymi?" dedi. Deyodan bo'pti, "Ab chiqaver" dedim. Ab chiqdi. Chiqodi, lekin Qunduz nima qilyapti ekan desam, "Telefonim zaryadkada turgan ekan, telefonim ab o'tirgan ekan. Xolinsaga o'zi qilib berdi qizingiz" dedi. Salonchiga deyodi, keyin gaplashib chiqdim men dedi. Asrora kirdi, orqasidan Xolinsa kirdi. Kirgandan keyin Xolinsa kirib turib, "Boshingiz yuvib turmayapsiz-da, Asrora" dedi. Deyodi, "Hozir birpasda yuvib chiqaman" deb kirib ketdi. Asrora sochiqlarini olib kirib ketdi. Uje soat 10 ta kam, 15 ta kam to'rlar edi. Asrora kirib ketgandan keyin tilla purush keldi. Tilla purush ali gavhar keldi, o'zlarining qarindoshi kelib chaqirdi, chaqiruvdan keyin hammomga kirib ketdi dedi. Keyin o'tirdim, qiz bilan gaplashib o'tirdik. Endi ash tilda to'g'risida gaplashib o'tirsak, uning ichida u qiz aytdiki, "Qancha bo'ldi kirib ketganiga?" dedi. Bir 5-10 minut o'tirdi u qiz. Bir picha bo'lib qoldi, bir 10-15 minut bo'ldi dedik biz. Desa, "Taqillatib ko'raver, men chiqib qarayichi" dedi. "Chiqib qarayichi" deb u qiz chiqib, taqillatib kirib turib, "Eshitmayapti" deb qaytib kirdi. Gavhar uning ichida 4 10larda meni xo'jayinim telefon qildi. 4 10da telefon qilganda ham Asrora u paytda hammom dedi. Shu unki Asrora chiqdi. Osha 4 20larda chiqdi-da, adashmasam. Asrora chiqqandan keyin Sachin Gavhar bilan ko'rishdi, ichkariga kirdi. Ichkariga kirib, nima desam bo'ladi? Hammomga kirib ketgan odam sochiq o'ranib chiqdi. Usti bosh kiymasdan sochiqqina o'ranib chiqdi. Turib shashilardi. "Nima shas? Nima qilyapsan?" desam, "Sochingni quritib ol, keyin pudra qo'y betingga" dedim. Pudra qo'yaverdi betiga. Yilib turadi, Dinozapa yilib turadi deyordi. Keyin birpas ustini kiydi, pudra qo'yishni boshlardi. Keyin Gavhar bola uxlayotganiga Xolinsa bilan, "Sizlar o'tiribdinglar, biz mayoqda bir yo'l sochimni quritib tortib qo'yadi" deb turib chiqib ketishdi ular. Biz Gavhar bilan o'tirsak, qaynasi kirdi. Qaynasi kirib turib, keyin Gavhar bilan ko'rishdi. Ko'rishtir, u Gavhar ashidan tillaga pulga kelganini aytgan yo'q. Qaynasi ustivosh sotardi. "Kiyimlari, ko'ynalaringiz ko'rgani keldim, tozadi-pa" dedi qaynasiga. Deyodi, lekin qaynasi bilan de chiqishdi. Ularning orqasidan men ham chiqdim keyin. Chiqib turib, "Bo'pti, men chiqib ketyapman" dedim. Desam, men keyin hali ko'ynalarni men ham ko'rdim. Ko'rib turib chiqib ketgan yerimda Asrora aytdiki, "Dinozapa, bolalardan bir xabar olib o'tib ketding" dedi. Deyodan keyin bo'pti demdi, o'tib ketsam bolalar dop deb yig'layotgandi ekan. Xolinsam jiyani ham, uni bolasi ham rosa yig'layotgandi ekan, bolasini yechib. Endi olib chiqsam o'zlari kirishib oldi. Asrora deb chaqirdim Xolinsa ikkalasini. Kirishdi, bolani berdim. Asrora aytdiki, "Oyjonga berib turing, bir yo'l chachimni tugatib qo'ysin" dedi. Deyodan keyin ha bo'pti, Ozodopaga olib kirib berdim. Olib kirib bersam konditsioner borligi uchun bu bola tellab qopdi, 5 yilda Dinozmo asomni xonasidan sochiq olib chiqib ber dedi. Deyodi, "Bo'pti" demdi, xonasiga kirib turib sochiq olib chiqib berdim, o'rab bolamni qoldi. Ularni oldiga o'tdi, "Bo'pti" deb. Endi chiqib ketsam o'sha tellab urush bilan qaynasi bolani ko'tarib, bola yig'layapti edi. Keldi, kelib turib, "Zarilomi o'lsa, onasi kasal bo'lsa ham sochini turmaylashdi, nima keragi bor" deb ona qaynasini achchig'i kelmay, "Bolani olib ber" dedi. Deyodan keyin shunday bolani olyapsam, bir yildan bola yig'lavordi, dot devor, chinqiravordi. Keyin Asroraga berdim, emizdi, uning ichida hali qaynasini g'ashi kelganiga Asrora Xolinsa aytdiki, "Sekin chiqib ketaver, men chiqib ketaveraman" deyodi. Asrora o'zi ham bo'pti, "Bu yoqni o'zim tugatib olaveraman" deb qoldi. Uning ichida ayamga telefon qilib olaydim dedi, buvamga telefon qilib olaydim, unga bunga telefon qildi. Qilodi, olmadi. Endi chiqib ketsam buvasi o'zi qaytarib oldi telefonni. Keyin gaplashib olay deb turib olib gaplashib, "Abza hozir boraman, mashina jo'nating, 5 yil bilan boraman" dedi. Deyodi, "Lekin to'g'ri, hech 5 yil bilan bormasding-ku" desam, "Yot 5 yilda yotadi, bilasiz Dinozapa" deb turib, "5 yil bilan ketaman" deganini bilaman. Keyin chiqib ketdim. Chiqib ketyatib,
men chiqib turib to'g'risini aytsam qizimni o'ligining ustiga chiqaman deb o'ylamaganman-da. Chiqayotgan yerimda men bularni nomerini qarasam Asrora ayasi, Asrora buvasi, Asrora eri, Asrora bo'lib ketgan edigan chiqayotib yib turib o'chirib chiqqanman. Men u bolamni o'ligining ustida u nomerda o'chirganim yo'q. Men chiqayotgan yerimda o'chirib chiqqan. Men buni bosh prokuraturaga borganimda ham o'zimga kelib turib, men lekin so'rashgan, kim o'chirdi deganda bilmayman deb men nesidim, bilmayman deyorganman. Lekin o'zimga kelib olib Toshkentga chaqirishganda borib, chiqayotganimda o'chirganman deb turib, men bosh prokuraturaga borganimda aytib berganman hammasini. Shu chiqayotib kirganman, kirib turib, so'rida dog' suv ichaman deb suv ichdim. Eshigim qiya ochiq edigan darvozam. Qunduzoy desam indamadi. Deydi, ko'chada o'ynayapti shekilli deb turib, eshitadi. Shunday dog' suv ichdim, ichib turib ovqat qilay deb kirdim oshxonaga. Kirsam tapichkasi turgan edi ekan. Turuvdi ekan, uxlab qopti deb turimda kiryasam parda tushirilib, dadamizni shortiga turibdi. Deydi, voy, bitta masiyni shortiga deb turib, shunday olishimni bilaman, shunday kirsam qizim qonga bulanib yotgan edi-ganda. Uyog'ini eslay olmayman. Shuni ichida bitta mashinaga telefon qildimmi-ki, yo dadamizga qildim. Mashlar o'zlariniki, birpas dadamiz 7 minutaga yetib keldi ishxonasidan. Shunisini bilaman, uyog'ini bilmayman, to'g'risi. Shu bo'lgan voqea mana shu 21-chi kunga. 2019-yil 23-chi sentyabr kuni ham uyimdan 4000 dollar yo'qolgan. Ashini shuni asakaliklar, ichki ishlar shuni yaxshi tagidan bo'lib tekshirishganda topilar edi. Befarqli bo'ldi. Nimaga? O'zimni mendan ko'rishdi. Men birovdan zorqqan yerim ham yo'q. Men 7 ta akam bor. Onam boshimda tirik. Men bunaqa birovdan pul zorqadigan yerim yo'q meni. Mana Toshkentliklar kelib surishtirishib, sen shunaqa zo'r oilani farzandi ekansan deyshti menga. To'g'risi bitta mana shu kim aytdi? Hali ismi Qoraqalpoqlik mana shu bitta aka aytdi-da. Shunday zo'r oilani farzandi ekansan, biz seni surishtirib bildik dedi. Hammani ham birinchi o'rinda otasini, onasini tekshiradigan bunaqa narsada. Qotillikda ham bormi, o'g'rilik bormi, boshqa bormi? Bizni meni o'zimni tekshirdi, erimni tekshirdi. Mana Allohga shukr yuzim yorug' lekin menga haqiqiy qotilni topib berishsin. Nimaga endi 10 oy ushab o'tirishib, mashhur deb turib, nimaga endi 10 oyda chiqarib yuboryapti? Unda qotil qani? Menga qotilni topib berishsin, menga haqiqat kerak. U qotil bo'lmasa, menga boshqa kim qotil bo'lsa ham topib berishsin menga qotilni. Men prezidentimizga murojaat qilaman. Bosh prokuraturaga, ichki ishlar hammasiga murojaat qilaman. Qotilni men bu deb tavsiya ham qilmaganman, gumonim bunda ham demaganman. Buni ichki ishlar o'zlari topganmi? Menga bu endi buni topib turib 10 oyda chiqarish yuboryapti. Menga haqiqiy qotil kerak, menga qotilni topib berishsin. Iltimos qilaman. Hozir farzandingizni yo'qotgan ona sifatida nimani his qilyapsiz? Nima desam bo'ladi? Men hali ham to'g'risi o'zimda emasman. Menga xuddi qizim tirikka o'xshaydi, xuddi qaytib keladiganga o'xshaveradi menga qizim. Yig'lab-yig'lab ko'z yoshlarim tugab bo'ldi meni, to'g'risi. Bolam o'g'lim uchun yashashim kerak. Men aytibman-u, o't tutib qolganda dod deyman, qo'shnilarim biladi, kiradi, skorigacha chaqirishadi. O'zimdan ketib qolaman, o't kelganda dod deyman. Lekin o'g'lim uchun o'zimni tutishim kerak. O'g'lim uchun tutishim kerak. Meni bilardi, ash kim qilgan bo'lsa ham, ilohim Allohga qo'ydim, Alloh jazosini bersin. Allohga qo'ydim, meni ishonganim Alloh xolos. Jazosini bersin, menga to'g'ri beringlar qizimni qotilini iltimos qilaman. Biladi, mana hamma biladi. Nimaga endi 10 oy shab turib endi qo'yish varyapti. Bo'lmasa boshqa qotilni to'g'ri berishsin menga. Hamma dalillar yetarli-ku, dalillargacha ko'rsatishgan menga. To'g'ri berishsin menga haqiqiy qotil kim bo'lsa. Farzandingiz shu kuni qotillik qurboni bo'lganini aynan nimalarda sezdingiz? Qonga bo'lan qon, hamma yo'q qon bo'lib ketgan. Shu spanningimiz qonlikdi. Teppa-teng yarmigacha 99% qoni chiqib ketibdi dedi menga ekspertizalar. Shokka tushib qoldi bola. Nesib qoldi. Ijtimoiy tarmoqlarda ishonasizlarmi? Tahdidgacha qilishdi. O'g'lingdan ham ayrilib qolmagin, hushyor yurgin deyapti. Qayerga qarashyapti bular? Nima edi, bitta bolamni yo'qotib, ikkinchisini ham yo'qotayapmi? Farzandingizni, shu qizingizni yurdasi qayerda?
Şu aşxonamiz oldida uy bor, uycha bor, o'sha qishlaydigan uyimiz bor. Ashirda bo'lgan voqea. Ashirda bo'lgan voqea, shu yo'qolgan narsa qizim ham o'ldi, o'sha yerda yo'qolgan 500 ming pul, xolos. Unda sentyabrda 4 ming dollar yo'qolgan. U ham topilmadi. To'g'ri, mana u qizimdan keyin barmog'izi chiqdi dedi, hamdanvaga tegishli deyshti. Nima endi sudda umuman dalillar yo'q bo'lib ketyapti. Qanday sudya qayerga qarayapti? Dalil hamma yo'q turgan bo'lsa. Barmog'izi chiqdi dedi. Men qizimni qasam ichib o'rtaga qo'yib ham qasam ichib aytganman sudyaga ashitdi. Korobkani ushatgan o'zi menga deyapti Asrora. Men korobkani ushatmaganman. Ashlaringni ham inobatga olmadim. Men sudyadan noroziman. Men to'g'risini sudyadan noroziman. Sudyani ustidan yozaman men hali. Chiqaman. Qayerga borish kerak bo'lsa boraman. Hatto prezidentgacha boraman men. Nimaga 9 yosh qilish oson emas. 9 yoshgacha bo'lguncha men u qizimni nimalar bo'lib ketmaganman katta qilguncha. O'zim bilaman. Meni kunimga tushmaguncha birov meni bilmaydi ichimdagini. Siz fikringiz bo'yicha tergov jarayonlari mana shu 10 oy davom etib sud bo'ldi. 6 oy tergov bo'ldi. 4 oy, 6 oy tergov bo'ldi, 5 oy mikin sud bo'ldi. Davlat o'zi sud 2 oyga belgilangan ekan. 2 oydan keyin 2 oyga cho'zdi. 2 oydan keyin 1,5 oyda tugadi. 5,5 oyda bo'lib tugagan bo'lsa, pasti mana 6 oy sud qildi. Qo'shordi sudya. 2 oyga qo'yilgan dedi. Keyin ulgimadi deb turib, yana 2 oy qo'shdi. 2 oydan keyin uje hukm deb bizni chaqirdi. Borsak, meni oydinlantiradigan narsam bor. Sud qayta tergov dedi. Sud qayta tergov dedi. Shu sud qayta tergoviga bordik. Bir marta, ikki marta boribmiz. Borganimizdan keyin uje uchinchisi hukm qilib, zaldan ozod qilibdi hozir. Unda qotil kim? Qanday 3 oylik bolasi bilan ular ham ichki ishlarimiz ham unaqa emas bo'lmasa kerak? 3 oylik bekardan bekar unaqasi yo'q bo'lsa, birovni olib kirib qo'ymasa kerak? O'z og'zi bilan bo'yniga olgan odam qanday endi keyin bo'yniga olmaydi? Siyomkalargacha ko'rdik. Men u yarimida ko'rmaganman, mana shu ko'rganlar bor siyomkani. Men bu yo'lga emas, bu yo'lga yurganman. Trimo bu yerda emas, bu yerda edi deb gapirib bergan ekan. Qanday o'zida emas odam unaqa deydi? Ashlariga ham sal e'tibor berish kerakmi? Farzandini yo'qotgan ona sifatida bugun nimadan norozisiz va adolatni nimadan kutyapsiz? Tutsa norozilik. Prezidentimiz haq adolat qilib, qizimi haqiqiy qotilini topib, jazolashini so'rayman men. Bunaqa voqealar juda ko'p bo'lyapti. To'g'risi, juda ko'p bo'lyapti. Qayerga qarasangiz, pichoqlab odam o'ldirib qo'yibdi, oson bo'lib qoldi hozir. Oson bo'lib qoldi, hammaga oson bo'lib qoldi. Nimaga 10 oy cho'zib turdi? Hozir itmana firibgarlik bo'yicha, sepochkan bo'yicha ham gap qo'yildi, sud ashim bo'yicha kesildi dedi. U ham dedi, 10 oy bo'lgani uchun dedi, 2 yil ichib ketib, 4 oy uy qamog'i qilib qo'ydi hozir. Nimaga endi 10 oy cho'zdi sudya? Shuncha mana bunaqa qilayotgan 10 oy cho'zdi-yu, prosta shu firibgarlik bo'yicha sepochkami ham olgan, ashi bo'yicha 10 oyini 2 yilga qo'yib turib, 4 oy qoldi, deyapti. Ya'ni hozir sizning gapingizga ko'ra, sudya 97-moddaning 2-ni bo'yicha aybsiz deb topdi. Aybsiz deb topdi. 8-modda bo'yicha aybdor deb topdi. Men uni ham 10 oy. 4 oy. To'g'ri. Uni ham 2 yil deb turib, uje 10 oyni nimada o'tkazdi deb turib, 4 oy qoldi dedi. Bitta savob qizim. Nimuchun farzandingiz o'sha davrda o'lgan paytda ijtimoiy tarmoqqa chiqmayapsiz, oradan 10 oy o'tganda keyin ijtimoiy tarmoqqa murojaat qilyapsiz? Buni men o'zimda masiydiman, chunki men qayerga borsam sen jabrlanuvchisan dedi. Chiqaman deganman. Murojaat ham qilganman. Desam tepadagilar ham buni ichki ishlar, prokuratura, hammasi sen jabrlanuvchisan, senga advokat ham kerak emas degan. Senga bloger YouTube'ga chiqishing ham shart emas degan. Men lekin murojaat qilib, shu Abdumirim Muhammad Rasulga murojaat qilib, sud tugavasin, keyin men chiqish qilaman deb aytganman men Muhammad Rasulga. Va'da berganman. Lekin men bunaqa bo'ladi deb o'ylamaganman. Men umuman boshqacha bo'ladi deganman. Lekin men chiqaman deganman, suddan keyin deganman, mana chiqyapman. Lekin men noroziman. To'g'risi noroziman. Prezidentimiz, bosh prokuratura, gen prokuratura hammasi, o'sha vazirlik bormi, hammaga yetkazishinglar so'rayman. 10 oy ushab o'tirib, 97-2 bilan ushab olib o'tirib, buni chiqarib yuborganiga shuni menga tushuntirib berishlarini so'rayman. Aynan qaysi tashkilotdan norozisiz? Sutdan, chunki menga buni olib kirib ketyapti, prokuratura, hamma ichki ishlar, u hammasi menga dalillarni ko'rsatib, kegizib ko'rsatish bo'lganligi
bo'lishga men ularga ishonganman. Misol men bu asroradan gumonim bor yo'q, mashinada demaganman. Ular menga o'zlari olib kelib, "Sosinga aytsam hayratda qolasan kimligini" deganda, "O'zingni ichingdagi odam ekan" deb shunday asrora deyishgan. Deganda men to'g'risi bo'lishi mumkin emas deb o'rgaman. Men bilishadi ichki ishlar deydilar. Muhammad Rasul surishtirgan ekan, Dinnoza ishon zo'rg'i ishondi ham degan. To'g'risi. Mana shu muammo bo'yicha mahalla komitetlaring, mahalladagi oilalarni qo'llab-quvvatlash sohasi uchun xodimlaring bor. Uchastkavoylaringni ham xabari bormi shu holat bo'yicha? Kelgan, hamma kelgan. U endi u DM prokuratura, respublika bu butun anaqa kelgan. Endi hamma kelgan. Bugungi suddan keyingi norozilik kelgan yo'q, hech kim kelgan yo'q. Hech kim kelgan yo'q. Men o'zim endi uchrayman deyapman. Lekin hech kim kelgan yo'q. Mana shu uchrayman, sizlarga murojaat qilyapman. Shu sizlar birinchi murojaatim sizlarga bo'lyapti. Shuni haqiqatni yuzaga chiqarib berishingizni so'rayman, iltimos qilaman sizlardan. Nazopa vaqtida siz yetti narsa aytib o'tib ketaman. Bu xalq ham biladi, doim aytganman. Misol uchun mana shaxsan biz jurnalist bo'lganlar sizlar tomonda ham emasmiz. Umuman bir gram sizlar tomonda ham emasmiz, bir gram ular ham tomonda emasmiz. Bizga birinchi navbatda haqiqat yuzaga chiqishi kerak. Menga ham haqiqat kerak. Menga ham haqiqat qotir kelin. Bu gumonlanayotgan kelinchakda ham nohaqdan o'tirib chiqishini, bir sekund o'tirib chiqishini olamayman. To'g'ri. Sababi sizlarning oilalari ham begona bizga, ularni oilasi ham begona. Sizlarning oilalaridan ham bir yomonlik ko'rmaganmiz, ularni oilasi ham yomonlik ko'rmaganmiz. To'g'ri. Bizga birinchi o'rinda haqiqat. Menga ham haqiqat kerak. Adolat kerak, qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak. Sababi bu yerda Qunduzoy o'zini o'zi o'ldirib qo'ymagan. Hech ularga o'xshash xohlamayman bolam. Ularga biroq o'xshamasin bolam. Menga ham haqiqat kerak. Mana siz bilan 10 oydan beri gaplashib turibmiz. Sizga 10 oy davomida aytayapman. 10 oy oldin ham shu gapni gapirganman, hozir ham shu gapni gapiraman. Bizga adolat kerak, haqiqat kerak, qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak. Bizga nohaqdan birovni qamalish ham kerak emas. Haqiqiy qotil ozodlikda yurishi ham kerak emas. Kerak emas. Sizga misol uchun o'zingizga matik og'risa kerak, ertaga misol uchun kelinchak nohaqdan gumonlanib, nohaqdan qamalib ketadigan bo'lsa, ertaga 1 yil o'tib, 5 yil o'tib haqiqiy qotil chiqadigan bo'lsa, menga ham ichingizga yuborib yuborasiz nohaqdan birovni qamab olganingiz uchun. Ey, haqiqiy qotil u bo'lib turib, tashqarida yurib turib, bu yerda qizingizning qotili topilmasa, topilmaguncha sizlar ham tinchlanmaysizlar. Bizga shu kerak, bizga kerak narsa haqiqat, adolat ta'minlanishi. Menga ham haqiqat kerak, menga ham haqiqat kerak.